Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz, ko'rib turganlaringizdek, Urganch davlat universitetining yonida bo'ladi. Yanimizga keladigan bo'lsa, Gullanskiy bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar. Yanimizda esa Urologiya Mehriboniyati bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, sho'rimizda 3 xonali joyimiz remontdan chiqqan. Zudlik bilan arzon narxda sotiladi. Esa joyimizning ichki qismi bilan tanishib chiqamiz. Yetishgacha, hurmatli yurtdoshlar. Hurmatli yurtdoshlar, 4-qavatimizga ham yetib keldik. Eshiklarimiz demir eshikdan. Bismillahirrohmanirrohim deb xonadonga kiramiz. Kirganimiz, ko'rib turganlaringizdek, chiroyli bo'lib joyimiz remontdan chiqib turibdi, oboydan chiqib. Oyoq telarimiz, hurmatli yurtdoshlar, taxta pol bo'ladi и gilamlar tashalib turibdi. Chap qo'limizda санузел i, кухня si, bu yonimizda yana bir xonasi esa. Bir yandan joyimizni tanishtirib chiqamiz. Bu yerimiz tualetimizni unitaz paketidan qo'yib qo'yibdilar. Oyoq telari laminat и bellarini esa chiroylisidan, yaxshisidan zo'r etib remont etib qo'yibdilar. Beri так, vannasi ham toza ekan. Ko'rib turganlaringizdek, ajoyibundan qo'yganlar. Кухня mizga o'tadigan bo'lsak, ko'rib turganlaringizdek, oboydan chiqib chiroyli bo'lib turibdi. Joyimizda umuman gap yo'q. Remontini ham bahasi ham zo'r bahoda turibdi. Gaz plitalarimiz yaxshisidan, sifatlisidan qo'yib turadi, tozasidan. Кухня mebelimiz ham yaxshisidan, chiroylisidan turibdi. O'zini qo'shib ajoyib bo'lib turibdi. Планировка si zo'r, hurmatli yurtdoshlar. Bu xonamiz kattaligini e'tibor etamiz. Keng tushgan, ulli tushgan. Ajoyib. Так. Oboylaring ham super мощный, yaxshi chiroyli oboylardan urilgan. Chiroyli akva ayna, akva eshik плюс balkoni bor, hurmatli yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizdek, aytib o'tganimdek, oyoq telari taxta pol плюс gilamlar tashalgan bo'ladi. Joyimiz ham umuman gap bo'lishi mumkin emas. Eshiklarimiz sifatli, yaxshi eshiklardan qo'yilgan, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerimiz zali bo'ladi. Zal ham kichkina emas, yana katta tushgan, keng, zo'r планировка si, pardalar qo'yilgan. Так, shunda bu yer super мощный oboy qilingan. Bu плюс bu yoqdan balkon bor işte. Ha, bu yeridan bor ekan yana ulli bir xona desangizlar ham bo'ladi bu yer детский. Pardalar qo'yilgan, jaluzi, akfa aynalar bo'ladi, zo'r ekan. Так, bu yonimizga keladigan bo'lsak, bu yoni bir спальный desak ham bo'ladi. Спальный si ham kichkina emas, нормальный holatda. Yana ko'rib turganlaringizdek, ajoyib super мощный oboylardan qilingan, aynalar akfa, oyoq telari taxta pol, gilamlar tashalib tayyor bo'lib turibdi. Joyimiz to'g'ri kelib yashab beraverasizlar. Narsalaringizni olib kelib, narxini keladigan bo'lsa, hurmatli yurtdoshlar, aytilish narx 450 million, xudo xohlasa ustunda kelishib beriladi. Ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shuning joy so'rab bergan tanish bilishlarga tashlab qo'yamiz. Плюс, hurmatli yurtdoshlar, joyimiz kredit asosida ham sotiladi. Ya'ni oldindan bir 100, так, 120 million bilan, shuning atrofida 110, 120 millionlar bilan chiqadi krediti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shuning joy so'rab bergan tanish bilishlarga tashlab qo'yamiz.